Pizza tadqiqotida kreativ fikrlash. Kelajak velosipedi. Fikrni tushunganlarning barchasi ham uni boshqalarga yetkazib bera olmaydi. O'qimishli insonlarning barchasi ham o'z bilimlarini hayotda qo'llay olmaydi. Biz bilimlarimizni hayotda qo'llay olsakgina ularning qadri bo'ladi. Pizza ham o'quvchilarning maktabda olgan bilimlarini hayotiy vaziyatlarda qo'llay olish ko'nikmasini baholaydi. 2021-yildagi tadqiqotda ilk marotaba o'quvchilarning kreativ fikrlashi ham baholanadi. Hozir siz bilan kreativ fikrlashga oid kelajak velosipedi nomli topshiriq bilan tanishamiz. Aziz o'quvchilar, Pizza platformasi mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. E'tibor berib qarasangiz, ekranning yuqori qismida bir nechta tugmalar bor. Mana bu tugma yordam tugmasi. Savol paydo bo'lsa, undan yordam olishingiz mumkin. Chetdagi ikkita tugma orqali oldinga yoki keyingi sahifaga o'tishingiz mumkin. Endi esa kelajak velosipedi topshirig'ining birinchi savoli bilan tanishamiz. Kelajak velosipedini tasavvur qilib ko'ring. Standart velosipedni yaxshilash uchun 3 ta original takomillashtirish haqida o'ylang. Bu g'oyalar bir-biridan farq qilish kerak. Har bir g'oya qanday ishlashini aniq tushuntirishingiz hamda o'zingiz foydalanadigan texnika va vositalarni aniq ifodalang. Biz bu topshiriqqa 5 daqiqadan ko'p vaqt sarflamasligingizni tavsiya qilamiz. Bu topshiriqni bajarish uchun taklif etadigan 3 ta g'oyangizni mana bu kataklarga yozishingiz kerak. Xayolingizga turli ajoyib g'oyalar kelganligi aniq. Keling, biz ham ayrim g'oyalarni keltiramiz. Birinchi g'oya: smart velosiped. Bu velosipedda gadjetlar o'rnatilgan bo'lib, maxsus braslet yordamida boshqariladi. Bunda velosipedda akkumulyator o'rnatiladi hamda akkumulyator quyosh panellari orqali quvvatlantiriladi. Akkumulyatorda to'plangan energiyadan gadjetlarni ishlatishda foydalanadi, ya'ni yoritgich chiroqlarini ishlatishda, telefonni quvvatlashda, rul va pedalni quflab qo'yishda kerak bo'ladi. Ikkinchi g'oya: uchuvchi velosipedlar. Bu velosipedlarning ramasi maxsus aviasozlik sohasida ishlatiladigan duraluminiydan yasaladi. Qanotlariga esa quyosh panellari o'rnatiladi. Akkumulyatorda to'plangan energiya elektr dvigatelga uzatiladi va uni harakatga keltiradi. 3-chi g'oya: suvda katamaranga aylanadigan velosiped. Bu velosipedlar ramasida maxsus havo kamerasi bo'lib, suvga kelganda qutqaruv chambaragiga o'xshab ochiladi va katamaranga aylanadi. Kelajak velosipedi topshirig'ining 2-chi savoli bilan tanishamiz. Do'stlaringizdan biri: yuksak texnologiya asosida yaratilgan kelajak velosipedi qimmat bo'lishi aniq. U o'g'irlikdan ham himoyalangan bo'lishi kerak degan fikrda, u yuzni aniqlashni ta'minlaydigan dasturga ega kamerani qisqich yordamida rulga o'rnatishni taklif qilmoqda. Kamera boshqa kimdir velosipedda ketayotgan bo'lsa, velosiped egasining telefoniga xabar yuboradi. Do'stingizning g'oyasini yanada samaraliroq qilish hamda takomillashtirish uchun velosiped og'irligini kamaytiradigan qo'shimcha taklif bering. Taklifingiz aniq bo'lsin. Do'stingizning g'oyasini yanada takomillashtirish borasidagi taklifingizni quyidagi katakka yozing. Bu topshiriqqa ham har bir o'quvchining o'z yondashuvi, o'z g'oyasi bor. Pizza tadqiqotida eng original g'oyalar qabul qilinadi va yuqori baholanadi. Keling, javob berishga harakat qilamiz. Velosiped og'irligini kamaytirish maqsadida velosipedning ramasi aviasozlik sohasida ishlatiladigan duraluminiydan yasash kerak. Endi esa so'nggi 3-chi savol bilan tanishamiz. Kelajak velosipedi avtomatik tarzda harakatlantiriladi. Pedallar ortiq kerak emas. Velosiped pedalidan qayta foydalanishning yoki pedalning boshqa vazifani bajarishning original usulini taklif qiling. G'oya shu qadar original bo'lsinki, bu g'oya ko'p o'quvchilarning xayoliga kelmasin. Biz bu topshiriqqa 5 daqiqadan ko'p vaqt sarflamasligingizni tavsiya qilamiz. Bu topshiriqda shunday g'oya taklif etishimiz mumkin. Kelajak velosipedi avtomatik tarzda harakatlantiriladi. Pedallar ortiq kerak bo'lmaydi. Agarda bu velosipedga giroskopik motor o'rnatilsa, g'ildirakning o'zi generatorga aylanadi. Bunda energiya hech qanday uzatish qurilmalarisiz uzatiladi. Energiyaning aylanishi orqali velosiped harakatlantiriladi. Pedaldan harakatni boshlash va tormoz uchun so'nuvchi magnitni boshqarish hamda magnit qutblarini o'zgartirishda foydalanadi. Aziz o'quvchilar, sizda bu savolni bajarish uchun bundan ham ajoyib, bundan ham kreativroq g'oya borligiga ishonchimiz komil. Shuni yodda tuting. Agar ibtidoiy odamlarning kreativ fikrlashi bo'lmaganida edi, ikkita chaqmoq toshni bir-biriga urib, olovni, Thomas Edison elektr lampasini, Leonardo da Vinci parashutni ixtiro qilmagan bo'lar edi. Sizlarning har biringiz misoli olmos. Qirralaringizni charxlasangiz, brilliantga aylanasiz.